Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun sizlar bilan ko'chirma gaplarning davomini o'rganamiz. Demak, bugungi mavzu ko'chirma gaplarni o'zlashtirma gapga aylantirish. Biz siz bilan ko'rdikki, ko'chirma gap, ya'ni birovning aynan keltirgan gapi ko'chirma gap edi. Xo'p, o'zlashtirma gap nima? O'zlashtirma gap o'sha gapni siz shaklini o'zgartirasiz, lekin mazmuni o'zgarmaydi. O'zingizni tilingizga moslab aytasiz. Bunaqa gaplar juda ko'p. Masalan, ertaga cho'milishga boramiz, dedi o'rtoqlarim. Mana bu ko'chirma gapli qo'shma gap. Endi uni siz sodda gapga aylantirasiz. Ertaga cho'milishga borishimizni o'rtoqlarimiz aytdi. Yo bo'lmasa o'rtoqlarimiz ertaga cho'milishga borishimizni aytdi. Mana ikkita gap birlashib ketyapti. Bitta sodda gapga aylanayapti, lekin uning mazmuni saqlanib qolyapti. Faqatgina shakli o'zgaryapti. Bugungi o'rganadigan mavzu shu va ulardagi ayrim holatlarni ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi gapga qaraymiz. O'qituvchi dedi: "Bu yil imtihonlar oson bo'ladi." O'qituvchi dedi, muallif gapi bo'ladigan bo'lsa, mana ikki nuqta qo'yilib, qo'shtirnoq ochiladi. "Bu yil imtihonlar oson bo'ladi." Bu ko'chirma gap bo'lyapti. Endi buni qanday qilib o'z nutqimizga moslashtiramiz? Ya'ni mazmun saqlanib qoladi, faqat shakli o'zgaradi. Bu juda ham oson. E'tibor beramiz. O'qituvchi dedi, "Bu yil imtihonlar oson bo'ladi" degan gapni quyidagicha o'zlashtirma gapga aylantirishimiz mumkin. O'qituvchi bu yil imtihonlar oson bo'lishini aytdi. Mana, oddiy sodda o'zlashtirma gapga aylandi. Birinchisi qo'shma gap edi, endi bu sodda gapga aylandi. Xo'p, keyingisi. Sinfdoshim mendan so'radi, "Darslar qachon tugaydi?" Demak, bu so'roq mazmunidagi ko'chirma gapli qo'shma gap edi. Sinfdoshim mendan so'radi, "Darslar qachon bo'ladi?" deganimizda sinfdoshim mendan so'radi muallif gapi, "Darslar qachon tugaydi?" ko'chirma gap edi. Endi buni quyidagicha o'zlashtirma gapga aylantirishimiz mumkin. Sinfdoshim mendan darslar qachon tugashini so'radi. Mana. Birinchisi ko'chirma gapli o'zlashtirma gap edi. Ko'chirma gapli qo'shma gap edi. Ikkinchisi esa o'zlashtirma gap bo'ldi. Mazmun saqlanib qoldi. Keyin gapda, "O'g'lim, bugun meni juda xursand qilding", dedi ota faxrlanib. Bu ham darak mazmundagi ko'chirma gapli qo'shma gap va buni quyidagicha o'zlashtirma gapga aylantirishimiz mumkin. Ota faxrlanib o'g'liga bugun uni juda xursand qilganligini aytdi. Demak, ota o'g'liga bugun uni xursand qilganligini aytdi degan gapimiz yuqoridagi gapga mazmunan mos kelar ekan. Quyidagicha mana shunday tarzda aylantirishimiz mumkin. Endi ko'chirma gapni o'zlashtirma gapga aylantirgan vaqtimizda qanaqa o'zgarishlar bo'ladi? Qanday holatlarni kuzatishimiz mumkin? Xo'p, asosiy kuzatiladigan holatlar bular. Birinchisi sodda gapga aylantiriladi dedik. Ya'ni e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu o'qituvchi dedi, "Bu yil imtihonlar oson bo'ladi" gapimizda ikkita sodda gap bor edi va bular qo'shma gapni hosil qilgan edi. Birinchisiniki dedi bo'lsa kesimi, ikkinchisiniki oson bo'ladi kesimi bo'lib kelyapti. Xo'p, endi e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerdagi o'qituvchi bu yil imtihonlar oson bo'lishini aytdi. Bitta kesim qolyapti va bu yerdagi oson bo'ladi degan ko'chirma gapning kesimi nimaga aylantirib ketdi? To'ldiruvchiga aylanib ketdi. Mana ko'chirma gapning kesimi vositasiz to'ldiruvchiga o'zgaryapti. Demak, sodda gapga aylantirgandan keyin albatta uning kesimi bitta bo'lishi tabiiy hol. Keyingi holat undalma vositali to'ldiruvchiga o'zgaradi dedik. E'tibor beramiz 3-chi gapga. "O'g'lim, bugun meni juda xursand qilding", dedi ota faxrlanib. Mana shu yerdagi o'g'lim so'zi undalma bo'lib kelgan edi. Endi buni o'zlashtirma gapga aylantirganda qanday holat ro'y berdi? Ota faxrlanib o'g'liga bugun uni juda xursand qilganligini aytdi. Mana o'g'lim so'zi bu yerda kimga? O'g'liga, to'ldiruvchiga o'zgarib ketyapti. Demak, undalma to'ldiruvchiga o'zgarar ekan va keyingisi so'roq, undov mazmundagi gaplar darak gapga o'zgaradi.
Mana bu ikinci gapga qaraydigan bo'lsak, sinfdoshim mendan so'radi, darslar qachon tugaydi? Darslar qachon tugaydi gapimiz bu yerda so'roq gap bo'lyapti. Endi uni o'zlashtirma gapga o'zgartirgan vaqtimizda bu darak gapga aylanyapti. Ya'ni sinfdoshim mendan darslar qachon tugashini so'radi. Mana bu yerda hech qanday so'rash mazmuni yo'q, shunchaki darak ohangiga o'tkazilyapti. Shaklan darak gapga aylandi. Ushbu holatlar ko'chirma gaplarda kuzatiladigan holatlar. Demak, har qanday ko'chirma gaplarni o'zlashtirma gapga aylantirishimiz mumkin ekan va o'zlashtirma gapga aylantirgan vaqtimizda ayrim gap bo'laklari o'zgarishi mumkin ekan.